Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu. Yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Huquqshunos advokat Abdujabbor Ochilov. Psixolog Zufar Ahmadjonov. Psixolog Nozima Tojiboyeva. Respublika Nuroniy jamg'armasi kengashi a'zosi Shoira Ismoilova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Muhtaram teletomoshabinlar, har gal ta'kidlaymiz va bu gal ham e'tirof etmoqchiman, qaysidir ma'noda bizga bo'layotgan murojaatlar kundan kunga ko'payib bormoqda. Bu nafaqat ko'rsatuv ijodkorlarini, balki ko'rsatuv ekspertlarini ham o'z oldiga qo'ygan maqsadlari sari yana ham dadilroq qadam tashlashga undayapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Bizni murojaat egasi bilan bog'lab berishlarini iltimos qilamiz ijodiy guruhimizdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizni oilaviy telekanali oila mundarijasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz. Bundan xabaringiz bor, to'g'rimi? To'g'ri, xo'p. Bizga Telegram manzilimizga murojaat qilgansiz, qo'ng'iroq qilgansiz va mana shu ko'rsatuv ekspertlari bilan bog'lanishni so'ragansiz. To'g'ri. Bunga sabab nima? Nima maqsadda bizga murojaat qildingiz? Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Men sizlardan yordam so'ragan sababi hech kimim qolmadi-da yordam berishga. Oxir sizlarga murojaat qildim, opa. Xo'p. Ayolim bilan yarashtirib qo'ying deb maqsadda yordam so'rayapman. Oilam uchun hamma narsaga tayyorman, hatto o'lishga ham tayyorman, lekin 7 oydan beri yashamayapman. Men bir o'zim uchastkada isfovim hech kim qaramaydigan insonim yo'q. Yoshingiz nechida? Yaşım 36 gibi var ettim. 86 yılım. Tushunarli. Ayolingiz bilan demek 7 aydan bu yon birga yaşamayapsiz ha? Xuddi shunday. Nima sababdan bu holatga yetib keldi? Keling, voqeani sal oldinroqdan boshlab bayon qiling. Mazmuniga tushunishimiz uchun, yana ham mohiyatini anglab yetishimiz uchun. Men avvalo ayolimni qoralash niyatim yo'q. Yen hamma gapni aytaversam bo'lmaydi, lekin qisqa-qisqa tushuntirib o'tib ketaman sizlarga. Xo'p. Qachon to'yingiz bo'lgan? 2013 to'yim bo'lgan. Xo'p. Yaxshi yashab kelayotgan edik, Xudoga shukr. Ayolim menga xiyonat qilyapti. Bilmadim, mahallam bilan yarashtirib qo'ydi, endi imom domlalar o'rtaga tushib. Ikkinchi marta yana kelasi yilga yana shu ishni qilyapti. Farzandlaringiz bormi? Farzandlarim bor. Farzandlarimni ham ko'rsatmayapti, bermayman, sut men tomonda bermaydi ekan deb ular o'yin qilyapti. Nechta farzandingiz bor? Ikkita farzandim bor. Ikkita farzandingiz bor. Kecha ko'rganim, borganimni ham ko'rsatmadi. Bolalarim ko'chada yig'lab, ko'chada bolalarim tayoq yurganda ko'rib, ya rahmim kelib, yig'lab keldi, uyga kelib, yuragimni ushlab qolib, yurak asanchidan siqilib o'tiribman. Bir ish qilmayman. Jo'rabek, siz o'sha xiyonat degan holatni nima nazarda tutyapsiz? Nima buni o'zingiz guvohi bo'ldingizmi yo kimdir gapirdimi? Ana shunga ishonib gapiryapsizmi? Nima holat bo'lgan o'zi aslida? Mo'lla aka, avvalambor assalomu alaykum sizga. Bu telefonda gaplashib yurgan hamma zapslarni eshitib, men ayolimni juda qattiq haqorat qilib urganman. Kechirasiz, o'sha suhbat deganda nima nazarda tutyapsiz? Mana masalan shunday holat bo'ladi. Hozir oydinroq qilib bu narsani ochib berishimiz kerak-da. Masalan, ishxona ishlari bo'ladi, xizmat ishlari bo'ladi. Masalan, erkak bilan ayol o'sha xizmat nuqtai nazaridan suhbatlashishiga to'g'ri keladi. Ehtimol o'sha yozishishiga to'g'ri kelishligi mumkin. Ba'zi erkaklar mana shu narsani masalan noto'g'ri tushunishadi va mana shu narsadan ham rashk qilishadi. Yoki bo'lmasam qanaqa holat, shuni aytib bera olasizmi bizga? Jo'rabek, balkim Muhammadxon aka aytganlaridek bu rashkdir.
telefon orqali muloqot, yozishmalar sizni ko'zingizga bo'rtib ko'ringandir. Hozir siz dabdurustdan so'zingizni, fikringizni boshlashingizdan xiyonat deb aytayapsiz. Bu umuman dahshatli narsa. Dinimizga to'g'ri kelmaydi-ki, bir erkakman gaplash. Yo'q, siz avvalo o'shanga tashxisni to'g'ri qo'ying-da, tashxisni to'g'ri qo'ying. Xiyonat emas, balkin bu sizni rashkingizdir. Men Toshkentgacha bordim. Katta yosh 46-50 ga kiradigan odam. Ular o'sha insonga asalim, jonim, sevgilim deb hayotda bo'lgan narsalar hammasini aytib beryapti-da. Kerak bo'lsa uyat gaplar ham gaplashadi telefonda. Men shularni ko'tara olmay urib qo'yatman, unutolmay. Albatta. Xo'p, endi mana shunaqa holatlarda sabab so'raladi, to'g'rimi? Mana sizlarda 2 nafar farzand bor ekan. Oilasi but bo'lgan inson, ayol kishi qanaqa qilib bunaqa ish qilishi mumkin? Axir biladiku bir kun fosh bo'lib qolishini, bir kun bu ishlari oshkor bo'lib qolishini. Siz masalan o'sha urushdan avval savol-javob qilgansiz, to'g'rimi? Dabdurustdan inson urmaydi. O'shanda sizga savolingizga nima javoblar bo'lgan? Men tushuntiryapman qaynonamga. Onajon, siz so'ramasdan haqqarat qilmang meni dedim. Aybi bo'lganchi uraman. Uyda o'zi dedim, uyda turmasam dedim. 15 kun, 20 kunda 3 kunga uyga kelsam, yaxshi kutib olmasa ayolim. Menga kerak bo'lmaq ayol dedim. Yo'q, turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashganingizda bu holat sababi nima degan bir savol-javoblar bo'lganki, shunda sizga nima deb javob qaytardim? Nima maqsad, nima uchun gaplashdim desam, bilmoqon dadasi kechiring dedi. Kechirdim, mayldim. Siz meni ko'p urasiz, ko'p haqorat qilasiz. Aybing o'zingdagi onasi dedim. Mendan maska dedim. Yeganing oldingda bo'lsa dedim. Onam yemagan narsalar senga yegizetgan bo'lsam, har oy kiyintiretgan bo'lsa, nima yetishmayapti desam, bilmoqon to'qlikka sho'qliq qilib qo'ydim dadasi dedi. Jo'rabek, bu Edbetda tirichilik qilib o'sha odamlar tanishganmi? Paxtaga kuniga 70-80 ming ishlayapman deb qo'shnini ayolim aytgan, u ham qiziqib chiqqan 2 kunga. Uyga qara bolalarga men to'p beraman o'sha pulni desam, chiqib kelay qiziqib sizga yengillik bo'lsin deb imorat ko'taryapti necha yildan beri uchastkada mana. Endi o'zining fikrini nima demoqchi? Oilasiga nisbatan qanaqa u ayol? Saqlab qolmoqchimi? Nima demoqchi? Ayolim ham, onam ham tushunmayapti, qaynonam ham. Oxir marta yashab ko'rsin, mayli endi urmayman, qasam ichaman desam tushunmayapti. Shu bois sizlardan yordam so'ragan, yarashtirib bering sizlar deb. Jo'rabek, keling, ba'zi tomonga o'tamizda. Erkak kishi o'zini burchini, majburiyatini bajarmasdan turib, haq talab qilishligi noo'rin hisoblanadi. O'sha erkak kishi uylanayotgan paytida uni zimmasiga qo'yiladigan burch majburiyatlar bor. Birinchi o'rinda Alloh taolo erkak kishini oilaga rahbar qilib qo'yganligini o'zini oyat karimasida eslatib, buni sabablarini bayon qilgan. O'zidan o'zi rahbar qilib qo'ymagan Alloh taolo. Ana shu sabablardan bittasi moddiy ta'minotni qoyim qilishlik. Ulamolarimiz moddiy ta'minotni bo'lib berishgan. Ya'ni kiyinish borasida, yeb ichish borasida, davolanish borasida aytadilarki, ba'zi ulamolarimiz mana shu oyatni tafsir qilib, ya'ni o'sha moddiy ta'minot ayol kishini o'sha mavsumiy kiyimlar bilan tayyor doimo ta'minlab berish. Deylik, masalan, har 6 oyda ayol kishini o'zini qurbi yetgan miqyosida, ya'ni o'sha kiyimlarni navi, o'zi kiyadigan kiyimlar navidan bo'lishi kerak. Alloh taolo o'sha erkak kishini yeganidan yedirib, kiyganidan kiydirishi buyurgan. Har bir insonga mana shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, ayol kishi sizdan so'rashidan avval siz mana shu ta'minotni o'zingiz hozir qilib qo'yishingiz kerak, imkoniyatingizdan kelib chiqib. Bu o'sha kiyim ta'minoti. Masalan, bizda 4 ta fasl bo'lsa, mana shu 4 ta faslga yetarli darajada bir kiyim kechagi bilan ta'minlangan bo'lishiga, keyin moddiy ta'minot. Alloh taolo aytadiki, boy boricha, yo'q holicha ayollarni ta'minotini qilib qo'yinglar degan. Bu degani imkoniyatingdan kelib chiqib, seni kasb-koring, topadigan pulingdan kelib chiqib, ayolingni och qolmaydigan darajada ta'minotini doim hozir qiling degan narsa bo'ladi. Va o'sha vaqti soati bilan bemor bo'lganda davolatishlik va bir yilda bir marotaba yoki 2 marotaba dam oltirishlik, shunga o'xshagan narsalar erkak kishining zimmasiga yuklangan majburiyat bo'ladi. Mana shu narsalarni qanaqa darajada bajargansiz? Qarang, o'sha siz aytgan narsalarning hammasini shoiratlar zo'r qilib yaratib qo'yganman. Mana mahallamizdan so'rasa, qo'ni-qo'shnidan so'rasam, hamma shoiratlar zo'r qilib chiroyli qilib qo'yganman. Kiyintirib siz aytgan hamma faslda bolalarimni o'zlarini kiyintirib chiroyli qilib qo'yganman.
Nima yetishmayapti ayolimga shunga aytaman. Faqat menga mehr dedi. Ha mehr bo'lsa aytdim. Sog'insang yo chaqirsang bo'ladi-ku dedim. Jo'rabek, mana o'zingiz aytyapsiz-da. Ya'ni o'sha paxta terishga chiqqan bu buni aybi yo'q masalan. O'sha erkak kishi ham, ayol kishi ham mehnat qilishligi mumkin. O'sha sahobalar davrida sahobiy erkaklarning ayollari ularni ishlariga yordamchi hisoblangan. Ba'zilari shu xonadondagi o'sha chorvalarini parvarish qilishgan toki erlari o'sha xizmatdan kelguncha qo'llaridan keyin hamma xizmat bilan turmush o'rtoqlariga yordam berishgan. Bu borada men gapirmoqchi emasman. Demoqchi bo'lganim, ehtimol zarurat tug'ilgandir. Shu narsaga siz bir imkoniyat yaratib qo'ygandirsiz. Ki, masalan, o'sha chiqib ketishliklariga va kim bilandir tanishliklariga balki siz sababchidirsiz. To'g'ri. Endi bu qo'shnim ayolim gaplashayotgan bo'lgan men xonadamda. Sherigim bilan ayolim gaplashib qolgan. Qiziqib. Xo'p. Shundan keyin u bilan bog'lanib qoldim. Dadasi kechiring meni deb aytayapti. Men endi Jo'rabek savolga tushunmadingiz. Balki bu insonni ko'chaga chiqib, o'sha moddiyot ketidan ketishlarga majbur bo'lgandirlar. Balki siz ta'minotni o'rnida qila olmagandirsiz. Shu sabab bo'lgandir deb so'rayapmiz. Hamma narsa ishoratlar yaratib qo'yganman-u. Endi siz yaratib qo'ygan ta'minotdan ayolingizning ko'ngli to'q bo'lmagan bo'lishi mumkin. U xohlagan darajada bo'lmagan bo'lishi mumkin degan xulosani bermoqchilar. Keyin yana bir narsada ayol kishi tabiatan shirin so'zga, iliq munosabatga, e'tiborga moyil bo'ladi. Ko'proq shunaqa narsalarni talab qiladi. Misol uchun har qanaqasi unga pulini, yeb ichishini, kiyim kechagini yaxshi qilib qo'ying-u, lekin sizdan shirin so'z eshitmasa, sizga nisbatan muhabbat sovib boradi. Bu ayol kishining tabiatiga xos bo'lgan narsa. O'zlari ham tan olyaptilar. Urganman, hatto mayib bo'lish darajasigacha. Yana bir narsa borki, buni o'sha psixologik tomondan olib qarasa, ayol kishi ayolingizda tushunishimiz bo'yicha ko'proq shu narsaga ehtiyoj ko'p bo'lgan. Xo'p, endi urganman dedingiz. U odamni shunaqa bir tabiat shunaqaki, ko'ngli bir sinsa, uni qaytadan tiklash juda qiyin. Men sizdan kechirim so'raganini bilan sizga ruhan qanaqadir azor berish uchun ham shu narsa qilinadi. Bu o'sha prinsipialni deyiladi, shunga o'xshagan narsa. Yana bir narsa, siz hech ayolingizdan so'radingizmi, sen yashash davom ettirmoqchimisan men bilan? Xohishing bormi yoki bo'lmasam qaysidir sabablarga ko'ra, farzandlarga ko'ra yoki bo'lmasam erdan ajralgan ayol deganga ko'ra shunaqa gap olmaslik uchun yashamoqchimisan degan savollarni berib ko'rganmisiz? Faqat o'zingiz emas, ayolni ham o'rnida xulosa chiqarib ko'rish kerak-da. Mana qarang, derdim-da, mahallani ham, imom domlarni ham, hamma hokimiyatdagi ham olib bordik uyiga, yarashtiringizlar deb. U yarashmayman deyapti. Meni uradi. Yetim bosim yana uradi dedi. Urmayman, mayli tilimdan tilxat yozib berayin deyapman. Qo'rqib qolgan. Uradi aka, men bitta savolim bor, men huquqshunosman. Mana har doim har bir inson o'zida bir mushkul ahvol bo'lsa, birovni aybdor qilishga o'rganganda, o'zi hammamiz birovdan emas, o'zimizdan ayb qidirishimiz kerak boshidan. Qatti biz xato qilib qo'ydikki, mana shu narsa bo'ldi. Shu narsani analiz qilish kerak. Mana endi men bir narsani so'ramoqchiman. Mana turmushingiz boshlanishida men sizni gapirayotgan hamma gaplaringizni eshitib o'tiribman. Men endi advokat bo'lganim uchun meni oldimga ko'p bunaqa holatlar ko'p keladi-da, Jo'rabek aka. Xo'p. Mana sizki aytdingizki, hayotimizni boshida yaxshi yashadik dedingiz. Mana yaxshi yashadinglar, urushmadinglar, xiyonat qilmagan, hech kim bilan gaplashmagan. Qatta dars ketdi shu narsa. Siz hech o'yladingizmi? Qatta nimaga shu ayolingizni sizga munosabati buzildi? Nima uchun? Shu joyini o'yladingizmi? Qatta siz xato qilib qo'ydingiz. Boshlang'ich nuqtaga qaytamiz. O'sha butun gapirgan gapingizni orqaga qaytaramiz. Qatta xato qilib qo'ydingiz. Shuni aytib bera olasizmi menga? Paxtaga chiqarganim uchun aybim meni. Yo'q, to'xtang, bu sizning aybingiz emas. Mana hozir psixolog ukamiz bir gapni aytdilar sizga. Ayol kishi haqiqatan quloqi bilan yaxshi ko'radi. Biz erkak kishi oshqozon bilan yaxshi ko'rsak, yaxshi ovqatni misol uchun to'g'risini aytamiz-da. Ayol kishi yaxshi gap shaydosi. Mehrli shaydosi. Juda to'g'ri aytdi psixolog ukamiz. O'shaning uchun aytaman, qatta siz noto'g'ri qilib qo'ydingiz. O'sha hayotingizni qaysidir to'g'rida qatta gapirib qo'ydingiz, noto'g'ri bir rashk qilib qo'ydingiz. Qattadir bir nohaq urib qo'ydingiz va buni ayolingizning ko'nglini sovutib qo'ygansiz o'zingizdan. Mana mana shu joyini eslashingiz kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan mana ayolingiz o'zi aytdi, kechirim so'radi mendan. Xo'p, kechirdingiz o'shanda. Kechirgandan keyin ham shu holat qaytarildimi?
Bana keçirdi. Şu halat kaytarıldı mı? Hop. Oziz özgürdiniz mi? Keçirgenizden kegen. Oziz am özgürdiniz mi? Şunu sorun. Özgürdüm en çekin. Yani ikinci mertte yana şu aldım. Yana vurdunuz ha? Kim yana vurmayıp kıldım. Bana tohtu. Bana ben size hata izleyeyim ben. Avalan bar erkek kişi. Ayol kişiye kolunu kotargan erkek kişinin ozu bu natoğru hareket bu. Albatta. Bu cüde acize ayol ge. Ozudan kutsuz. Adam ge kol kotarış. Küçünü işletiş. Bu sizi acizeli gizli korusladı. Hapı bu mi? Erkek kişi ozudan nimcan. Ozudan acize adam ge. İnsan ge. Ayol kişiye kol kotardı mı? Bu ozunu acizeli gini korusladı. Şuna kadar bir gapirişiz gerekirdi ki. Hani İslami tamamdan mı? Kanuni tamamdan mı? Şuna kadar ozunu şarmanına kılıp uyaltırıp koyup. İki ağız gap bilen. Urganist sarıys bana bir bet kotadı birinciden. İkinciden orasılığı bir gap var. Zapretni plot sladık dedi. Bu diyanı kançalik bir adamge yok diyanist sarıys. Bu adamda kızıkış küçeye uğradı. Bu ya psikoloji. Bir an bir tabi inerse. Hiç dost mu? Bir narsanı manku uğrasız. Uşa narsaki talpın uğradı şu adam. Manku uğrasız talpın uğradı. Hazır Abdülcebbar eke hak yapını aittiler de. Dab durustan işke çıkkanı bahane bolgan o ayolge. Agar o işkemez başka joyda bolganda ham oşa narsa, oşa holat yüzege kelishi mumkin edi. Oşa ayolni ko'nglini sinishiga, sizdan soviy boshlashiga nimadir sabab bo'lgan bo'lishi kerak-da. Aslida mehr muhabbat bilan qurilganmi oila? Yo'q. Sovchilik orqali. Sovchilik orqali. Ayolingizni sizda ko'ngli bormidi, oz bo'lsa ham? Yo'q-da, o'shancha men alamni uryapman. Nega meni yaxshi ko'rmaysan deyman. Jo'rabek, Jo'rabek, ikkita farzandli bugunizcha. Demak, boshidan mehr muhabbat bo'lmaganda? Boshidan yo'q, uylangandan beri yo'q-da. Men hal bitta bola tug'ilsa yaxshi bo'lib ketadi, hal bitta bola tug'ilsa yaxshi bo'lib ketadi deb o'ylab yuraverdim, lekin borgansan kuchayib ketyapti. Jo'rabek, endi holat bunaqada qarang. Masalan, siz o'zingiz shunday tasavvur qiling. Sizi qorningiz og'riyapti, bir shifokor huzuriga kirdingiz, juda shifokor o'sha sohani mutaxassisi bilimdoni. Sizdan birinchi so'raydi, qorningizni qaysi joyi og'riyapti, qanaqa qilib og'riyapti, qaysi payt og'riyapti, ertalab ko'proqmi, kechqurun ko'proqmi, shunga o'xshagan savollarga qanchalar aniq javob bersangiz, sizni kasalingizni to'g'ri aytib beradi. Siz modomiki yurak yutib, uncha-muncha mavzu emas, kechirasiz, bu ko'tariladigan mavzu o'z aslida menimcha bu mavzu o'zi ko'tarilmasdan hal qilinadigan mavzu. Hammani oldiga baralla olib chiqiladigan mavzu emas bu narsa. Ya'ni imijimida er-xotin o'rtasida bo'lganmi? Shu narsa hech kim bilmasin. Qo'ni-qo'shnilar bilmasin, jamiyat bilmasin. O'zaro o'tirib, gaplashib, bolalar hurmatini o'rtaga qo'yib, sen bilan bizning o'rtamizda ikkita farzand bor. Bular kelajakda kim bo'ladi, nima bo'ladi degan narsani gapirib turib, o'zaro hal qiladigan holat. Ehtimol bundan ham chiqib ketgandir. Shuning uchun o'sha murojaat qilishga majbur bo'layotgandirsiz. Lekin shunga qaramasdan yura-yutib bizga murojaat qilyapsizmi? Boricha gapirib bering. Biz so'rayotgan narsa boshqa, siz gapirayotgan narsa boshqa. Biz so'rayotgan narsa o'zingizdan nima xato kamchiliklar o'tgan, shu narsani bilyapsiz hozir. Biz siz bilan birga yashamaganmiz, biz bilmaymiz. Shuni ro'y-rost aytib bersangiz, ehtimol jo'yali o'rtamizda qanaqangidir bir maslahat yuzaga kelar. Jo'rabek aka, bitta savolim bor. Mana 2013 yil turmuş kurdum dediniz. Hop. Ayolingizga şu doğru içinde neçe madde gül sovg'a qilgansiz? Gül sovg'a qilmaganman u, lekin. Xo'sh. Lekin hamma savolingizga hamma narsa sharoit yaratib qo'yganman-ki, keyin bu sharoit menga qarang bitta narsa. Men ham o'zim misol uchun 94 yildan beri uylanganman, shuncha yildan beri oilam bor, turm. Sharoit yaratish bu bizani vazifamiz. Erkek kişinin vazifesi, ayolga karış, bola çakanı, uyda rozg'or kılış, ulanı kiyintiriş, şarait kılış bu bizani vazifemiz iltimas. Jo'rabek aka, siz bu narsani adashtirmayın ayolga itibar bilen. Ayol kişiga itibar beriş bu başka narsa. Uydagi şarait kılış bu bizani vazifemiz. Bize kılışımız kere şu narsani, bize kılamız. Bu itibar digani, mana necha marta bayram bo'ladi? 8 mart bor, tug'ilgan kun bor, yana boshqa hayit bor. Bundan tashqari agar bu ana qilaman desangiz, bayramlar ko'p. Sabab ko'p. Mana shu yiliga mana shu 4 ta bayramni aytdim mana sizga. Shu 4 ta bayram ichida ertalabdan katta guldastani olib, mana senga. Boshqa narsa bo'lmasa. Ha. Misol uchun o'sha gul sovg'a qilgan, shuni so'rayapman. Shuni qilganmisiz shuni?
Mana to'rtta bayram. Bilmaganman lekin bayram. Boshqa narsa sovg'a berganmisiz? Ayol kishi, ayol kishi. Boshqa narsa sovg'a berganman. Masalan, berganmisiz, ovqat o'sha kuni ovqat pishirib berganmisiz? Nimadir yaxshi ko'rgan narsasini qilib berganmisiz yoki bo'lmasam qayergadir olib borganmisiz? Shunga narsa. Keyin yana bitta hamma narsa qilganman. O'sha mana qarang. O'zingiz gapirib bering shu holatlardan bittasini gapirib bering iltimos. Qanaqa bo'lgan? Mana Toshkentda ishlayman. Toshkentga aylantirishga olib boraman bola chaqam bilan birga o'zini. Bayram 8 martlarda sovg'a olib kelib beraman. Ha, shunday. Qaynonamga olib borib deb ko'ylak olib beraman magazinlardan. Men olib borib tabriklab ketib, ko'ying qolmasin deb. Jo'rabek, ikkita farzandli bo'lguncha uyingiz har doim aptar daptar bo'lib, hech tinchlik, xotirjamlik bo'lmagan ekan hayotingizda. Yo'q. Endi hozir siz nimani qarang? Quloq soling. Jo'rabek, 2018 tinch, baxtli oila bo'lib yashab kelayotgan edik. 2019-yilgachami? 2019-yil o'sha paxtaga chiqish ishni qilgandan beri tinchlik bo'lmayapti-da. Endi siz bu yerda juda katta xato qilgansiz. Bilasizmi nimada? Xato qilganimni bilib o'rganim uchun. Yo'q, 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 yo'q. Siz oilangizni ichki sirini, oilangizni endi xotinning o'rtasidagi gapni siz butun hammaga tarqatib yuborgansiz. Mahalla, boshqa yoqqa borgansiz, bu yoqqa kelgansiz, mahallada raislarni chaqirgansiz, o'rtaga qo'ygansiz. Axir agar niyatingiz yashash bo'lsa, nima qildi siz, nima qildingizki siz hayotingizni o'zingiz buzib, o'zingiz yana bu yerda menga yordam beringlar dedi. O'zingiz rasvo qilib bo'libsiz-ku hayotingizni. Qaysi xotin shundan keyin siz bilan yashayman deydi. Endi u mayli. Men hech qachon er xotini yo eri yo xotini taraf bo'lmayman. Ikkita bolangiz tiri yetim bo'lib qolishini o'sha jahli chiqqanda, o'sha hali uyda urush janjal bo'yotganda hech o'yladingizmi? Bolalarimning ahvoli nima bo'ladi degan savol bo'lganmi? Yo xotiningiz tarafdan, yo siz tarafdan. Siz nuqul gapirasiz. Men sharoit yaratdim. Yaratmasangiz nima qilib yerda o'tiribsiz unga? Nima qilib siz oila ushlab o'tiribsiz? Kelajak bolalar kelajak o'ylamayman. Ertaga onang shunaqa desa bolalar o'kisib qolmaydimikanmi dedim. Xo'p, nima dedi? Bilmay qoldim, kallam qandaydir shu yoqqa ketib qoldi. Kechiring. Bo'pti, kechiraman dedim. Kechirimni qachon so'radi? Yaqinda so'radimi? Yo'q. O'sha bo'lgan voqea kuni so'radi. Siz xotiningizning qalbini sindirib tashabsiz. Endi qanaqa buni chegaralamoqchisiz? Hozir tilladan chegara bilan olib kelib chegaralayman desangiz ham chegaralab bo'lmaydi. Chunki uni butun qishloqqa, butun mahallaga sharmanda qilib bo'libsiz-ku. Jo'rabek aka bir savol bordi, qiziq. Qiziq tuyuldi. Erkak kishiga ayoli xiyonat qilsa, erkak kishining g'ururiga tegadigan eng og'ir zarba hisoblanadi bu. Ruhiy sinadi erkak. O'sha ayol bilan qaytadan turmush qurishi uchun qanaqadir bir ajib bir naqs bo'lmasa, agar hatto farzandli tarbiyasi ham buni qayta bu tuyg'uni uyg'ota olmaydi singandan keyin-da. Endi sizga savol, nimaga siz ikki marta adashmasam ikki marta xiyonatdan keyin ham yana birga yashamoqchisiz? Ayolingiz xohlamasa ham, agar farzandni bahona qiladigan bo'lsangiz, o'sha sudga murojaat qilsangiz, ajrimdan keyin farzandingiz sizga ko'radigan qilib beradi. Uni yo'li bor, mana advokatimiz bo'ladilar. Yoki bo'lmasam, qanaqadir boshqa uni moddiy tarafini desangiz, agar ajrashgandan keyin unga ta'minot qilib berish huquqingiz bor, imkoniyatingiz bor. Nima sizni asosan o'sha faqat to'g'risini ayting, ko'zlagan maqsadingiz nima birga yashashdan? Chunki sog'lom fikrlaydigan inson buni o'ylab qarasa, g'ururga tekkandan keyin erkak sifatida qaytadan u hayotni qurish bu juda qiyin narsa. Juda qiyin. To'g'ri. Sizni nima maqsadingiz nima? Balki shuni ayol tushunib qolgandir shu narsani. Ayolimni endi anglab tushunib yetganimga nimani anglayapsiz? Nimani anglayapsiz? Qilgan ishimga xatolik qilganim uchun kerak bo'lsa kechirman, so'rab boraman deb kirgizsin deb uyiga. O sizni qo'lingizda borib. Menimchachi bu. Xo'p, Jo'rabek, endi yana bitta savolda, mana qarang. Xiyonat bilan rashkni adashtiryapti. Jo'rabek, to'g'ri yozishgan. Sizga bitta savolda, mana to'ydan avval o'sha kelin bo'lmiş inson, sizni turmush o'rtog'ingiz bo'lgan inson bilan uchrashuvga chiqqanmisiz? Ko'rishganmisizlar? Ko'rishganmiz. Xo'p, o'shanda holat qanaqa bo'lgan? Sizga ma'qul bo'lganmi? Va unga siz ma'qul bo'lgan ekanmisiz? Nima bo'lgan? Boshlanish qanaqa bo'lgan? Uchrashganman, 2-3 marta uchrashganmanmi, shunaqa uchrashganmiz 3-4 marta. Xo'p. Bir oy ichida to'y qilib o'tkazdim. Yo'q, mayli, to'xtang, to'y qilib o'tkazishdan oldin sizga yoqdimi o'sha paytda? Ko'nglingizda nima dedi? Yurak jiz etish dedi-yu. Shunaqa holat bo'ldimi? Va bu qizdan so'radingizmi? U qizda ham shunaqa holat bo'lganmi? Uni men
so'ramagan men o'zida men sen uylanaman deganman bo'pti degan. Ha demek ularni ko'nglida hech narsa bo'lmagan. Siz kelajakda shuni bildingiz, to'g'rimi? Siz sizga ma'qul bo'lgani, ularga ma'qul bo'lmagan bo'lgan. Shundaymikin? Bilmadim, men undan so'rab ko'rish kerak. Yo, Jo'rabek kechirasiz. Men o'sha kechirasiz-u, o'sha men dini mezonni gapiryapman. Bu hozirgi holatimizdagi hayotga ham to'g'ri keladi. Dini mezonda payg'ambar alayhisolatu vasallam oldilariga bir inson kirib, "Ya Allohning rasuli, men uylanmoqchiman" deganda, "Ko'rishdingmi?" deganlar. Janomiz alayhisolatu vasallam deganda, "Yo'q" deganda, "Ko'rmadingmi?" O'sha ansoriy ayollarning ko'zlarida bir narsalar bo'ladi deganlar. Endi bu degani e'tibor bergin deganida, masalan, siz bir odam bilan ko'rishdingiz, gaplashdingizda e'tibor berdim, shu odam yuzida bir narsa bor desa, o'ylab qolasiz, ya, "Aman ko'rdim-ku, nega e'tibor bermadimikin, bir narsasi bormikin?" deb haligi odam bilan qaytadan uchrashganda e'tibor bilan qarishsiz unga. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, ansoriy ayollarning ko'zlarida bir narsalar bo'ladi dedilar. Bu degani e'tibor berib qara degan ma'noda, ya'ni sen uni bilan bir umr yashaysan. Ya'ni bu umr savdosi bu. Bu bir alishtiriladigan kostyum emas masalan, yoki bo'lmasam bir biror bir narsa emaski, masalan shunga qarab ish tutiladi degan ma'noda gapirilgan. Bu dinimiz mezoni. To'g'ri. Ha, mana demak, o'sha uchrashuv borasida hozirgi paytda shuni ham to'xtalib o'tib ketishimiz kerak albatta. Masalan, onasi menga yoqqan uchun kelin qilaman. Otasi o'g'liga aytib, "Uylanasan, xohlasang ham xohlamasang shu qizga uylanasan" degan narsalar xato ekanligi mana hozir mana shu holatlarda yuzaga chiqyapti. Ya'ni uchrashganda, ko'rishganda shu o'rtada qanaqangidir bir-biriga nisbatan iliqlik o'sha o'rinda hosil bo'lsa, tasavvur qiladi bu odam, "Men shu bilan yashay olamanmi yoki yo'qmi?" degan narsadan o'tgandan keyin so'raladi. Ikki tarafdan ham. So'ralgandan keyin, rozi bo'lgandan keyin ham keyin qarangda. O'sha nikoh jarayonida yana so'raladi. Mayli o'sha ota majburlagandir, tog'asi masalan undagandir, o'sha nikoh o'qish jarayonida yana so'raladi. Uch marotaba so'raladi kerak bo'lsa. Birinchisida javob berilmaydi, ikkinchisida javob berilmaydi. Marhamat. Agar o'sha paytda yashash xohlamasa, "Men rozi emasman" desin. Kim nima deyishidan qat'iy nazar, yigit kishi mana shu inson sizga qabul qilishga, turmush o'rtoq qilib olishga rozimisiz? Ha, degan ma'noda taklif berilgan paytda marhamat qabul qilmasin. Bu menga yoqmadi, kechirasizlar. Turib o'rnidan chiqib ketsin. Kim uni majburlab uylantirib qo'yadi? Kim bu qizni majburlab turmushga bera olardi? Agar shunaqa holat bo'lsa, kechirasiz-u, hamma ishni o'zimiz qilib qo'yganimizdan keyin biz bunaqangi holatda gapirishimiz qanaqangi darajada. O'shaning uchun Jo'rabek, shu avvalga qaytyapmizki, avvalda sizlarni o'rtalaridagi munosabat to'g'ri boshlanganmi o'zi? Degan bir holatda men tushunishimga qaraganda hozir Jo'rabekni qalblariga o'sha moyillik bo'lgan, bu ayollarga nisbatan, lekin ayollarda unaqa holat bo'lmagan. Va go'yoki kimmidir, demak, o'sha kimmidir qistovi yoki kimmidir shu yigitga turmushga chiqasan degan holati bilan turmushga chiqib ketirgan. Mana endi vaqt o'tishi bilan so'raladi-ku baribir. Yashagan davrida masalan, kelin-kuyovlik davrida so'raladi. Mana shunda ma'lum bo'ladi, o'sha qizga bunga nisbatan ko'ngli bormi yo'qmi? O'shani so'rayapman Jo'rabek. Mana shunaqangi paytlarda, yangi kelin-kuyov bo'lgan davrlarda sizga nisbatan iliq munosabatda bo'lganmilar qanchadir davr miqdorida? Bo'lgan, Xudoga shukr. Jo'rabek hozir tushundi qatta qato qilganingni, Jo'rabek. Tushundingiz. Endi qarang, endi savolga hech qanaqa savol berishga yo'l qolmadi sizda. Siz faqat bitta ish qilasiz bolam. Borib, xotiningiz bilan o'tirib boshna-bosh gaplashasiz. Endi oldingi bunaqa shaytonlashingiz, unaqa urushlaringiz, mayib qilishlaringiz, so'kishlar, u qizi ko'yni qop ketgan sizdan. Mutlaqo qop ketgan. Sababi siz uni yillar mobaynida ko'nini sovutib borgansiz. O'shaning uchun men aytayotmanki, Jo'rabek, siz oilangizni saqlab qoling. Bolalaringizni tirik yetim qilmang. Bizani nuroniylarni, bizani eng birinchi lozingimiz oilani saqlab qolish, yoshlarni qo'sha qaritish. Lekin farzandlarni ko'chaga olib chiqib tashlab bo'lmaydi. Ularni Xudo ne'mat qilib bergan bandasiga. Endi ularni saqlash, ularni avaylash, o'zini kelajagida orqasida chiroyli, go'zal holatda iymon komil farzand qoldirish har bitta insonni vazifasi. Lekin siz hozir mana bular harakat qilishyapti, hammaligi sizga yordam berish gapirishyapti boshqalar, lekin hamma narsa sizda qolgan. Bolam, siz boring o'shani o'yiga. Xotiningiz bilan o'tirib gaplashing, ikkita bolamni tirik yetim qilmaylik. Mana o'y, mana joy. Endi bu eski holatimga qaytmayman. Sen ham yanishding, men ham yanishdim. Har kimga har xil gaplar gapirib, deb o'zingizni aybingizni ham tan oling shu ayollar oldida. Xo'p, lekin
Qaytarib. Aka men aytayapman, tan olib uzr so'rayapman, lekin onam, qaynonam bilan xotinim tushunmayapti. Sizlarga yordam so'rab tushuntirib ayting, qilgan ishimga pushaymon deb. Jo'rabek, sizga bitta savol bermoqchiman. Uyga qaytgan paytlaringizda oilaviy o'sha o'tirganingizda nimalar haqida suhbatlashardingiz? İşlegen hakkımızı. Yani nimala hakkıdı? İmarat üçesken kurup kütar varsınız gen. Bilasız mı? Doğru, yaşaş uçun insan hareket kıladı uşu uçaskasını kütarışke. Yok ki uşu maddi terminatını tamirleşke. Lekin ondan taşkarı insanını insanga yakınlaştıradigan suhbat jarayonu bor. Bu yan bosa birbirini ko'nglini soraş. Misol uchun ayolingizga nimala yoqishini bilasizmi siz? Bilaman, hammasini aytadi. Dadasi nima qilay, bunday qilay deb tushuntirib aytadi. Xo'p, deyman. Men bitta xatom shu eslab qolsam urib qo'yibman, o'shaning uchun. Yana shu urushga keladigan savolim, qo'l ko'tarish faqat xiyonatdan keyin bo'ldimi yo ungacha ham bo'lganmi? Yo'q, ungacha bo'lmagan, xiyonatdan keyin bo'lyapti hozir. Shuncha urushdan jalar. Yaxshilab eslab ko'ring-chi. Ya ondan alat bulmayan o. Bu derecede urmayan bozuyuz hem urgansız. İslam Jo'rabek. Jo'rabek yani tasavvur. O yüzden o zıbırdan ki urup gitmeyen bolşingiz gerek. Ken yine bitti sorum. Uşa yazışmalarını okudum dediniz, doğru mu? Hop. Uşa insan nima beryapti ki ayolingizga uşa hatta ki yazışmalar orqali siz beryapmayotgan narsa. Nima u? Mehr. Mehr hurmat qilib gaplashyapti, keyin bor-bora chegaradan o'tib ketdi ular ikkovi ham. O'sha mehri, o'sha inson bergan mehri siz qanchalik darajada bera olgansiz? Men kerak bo'lsa xotinimni sizlar ham gapiraman. Nega shunday deymiz? Mahalla oqsoqollari hammasini guvoh bo'lganman, lekin bilmayman qayerda xato qilganimni. Ayt, qayerda xato qildim desam, bilmayman dadasi. Jo'rabek, bilasizmi? Astoydil berilgan mehr boshqa va o'zini majburlab, "Mana shunaqa qilsam hayotim shunaqa bo'ladi, o'shaning uchun men hozir bunga yaxshi gapirishim kerak, uni buni qilib berishim kerak" degan jarayon boshqacharoq-da. Agar o'zingiz ham shu narsani boshqalardan his qilgan bo'lsangiz, sizga astoydil mehr bergan inson, astoydil ko'nglini ochgan insonni siz o'zingiz ham boshqacha ko'rasiz. Lekin o'zini majburiyati deb hisoblab, o'zini majburlab bergan mehr u baribir ko'ngil orqali his qilinmaydi. Jo'rabek, otangiz bormi? Onam bor, otam o'tib ketdi. Onangizlar birga yashaysizlarmi? Yo'q, bizlar addan yashaymiz. Siz o'zingiz yashaysizmi? Hmm. Endi ayolingizni borib yashayotgan onasini uyida sharoiti yaxshimi sizikidan? Yo'q. Yaxshi emas. Endi o'tirib siz mahalla raisini oldiga kirib toba tazarringizni qilasiz-da, olib iltimos qilas, borib o'shani nima qiling, nima ko'ning xolidi, men o'shani qilaman deb oxirgi marta bir urinib ko'ring. Lekin men siz o'rningizda bo'lganimda yana bir o'ylab ko'rardim. Faqat ikkita bola bor deb. Bo'lmasam boshqa narsaga yo'l yo'q ekan. Ikkita bola bor. Men boryapman mahallamda ko'nmayapti. Jo'rabek. Jo'rabek, mana qarang-da, siz bilan savol javob qilyapmizda, meni nazarimda shunday bo'lyapti-da. Jo'rabek o'zlarining xatolarini hal topganlari yo'q. Topgani yo'q, yo'q. Bular o'ylayaptilar-ki, men hamma qilish kerak bo'lgan ishni qilganman, deyaptilar hozir. To'g'ri. Shunda tushuncha, biz yana qayta-qayta savol beryapmiz, lekin bular o'zlarining javoblarini qaytaryaptilar. Meni tushunishimcha, bular hali o'zlarining xatolarini topganlari yo'q. Bularga birinchi o'zlarining xatolarini ko'rsatib berish kerak. Turing, Jo'rabek. Ijodiy guruhimizga ayolingizni telefon raqamlarini qoldirganmisiz? Tushunmayapti. Uchastkoy nomerini bering oxirida. Uchastkoy orqali gaplashib ko'ringizlar deb. Yo'q, endi kimdir orqali gaplashishimiz qiyin. Agar to'g'ridan-to'g'ri o'zlari bilan bog'lanish imkoniyati bo'lganda, hozir mana studiyada gaplashardik vaziyatga yana emas. Jo'rabek, shunday holat bo'lganmi? Ayolingiz sizlarning taklif tavsiyalarini tinglardilar. Jo'rabek, shunday holat bo'lganmi? Gohida ayolingiz siz bilan yashab turgan paytida, agar menga qolganda siz bilan yashamas edim, boshqa inson bilan yashagan bo'lar edim, endi majbur siz bilan yashayapman deganga o'xshagan so'zlar gapirganmi yo'qmi sizga ayolingiz? Yo'q. Gapirmaganlar? Yo'q. Nima? U juda ham sodda ayol. Hozir mana opamiz ham to'g'ri aytdilar, singlimiz, ukamiz
O ayolingizni ko'nglini olish sizning qo'lingizda. U mana ayolim emas, buni ayolim emas, bizni bilmaymiz, yashagansiz. Sizning ayolingizga nima yoqadi? Nimani yaxshi ko'radi, nimani yeydi, uni siz bilishingiz kerak. O'shanga qarab siz ko'ngliga yo'l topishingiz shart. Agar u ko'ngliga yo'l topsangiz, marra sizniki bo'ladi. U sizning qo'lingizda. Hozir siz shunaqa deyapsiz, mahalla raisi bilan bordim, u bilan bordim. U mahalla raisi nima qilib beradi o'tdi? O'tdi hamma gap o'zingizda-ku. Endi kallanimda ishlatingda endi o'sha sizni 7 yillik umringizning ichida yaxshi kunlar ham bo'lgan. Nima qaysi kunni yaxshi ko'radi? Nima vaqtni yaxshi ko'radi? Qatga borishni yaxshi ko'radi? Nimaning ko'ngli yo'q tusiydi? O'shalarni sal eslang. Mana shunaqa ko'ngliga yo'l topishga harakat qiling. Bu birinchidan. Ikkinchidan boyi masalaga qaytamiz. Bolalarimni ko'rsatmayapti, o'yin qilyapti. Uni mana bunaqa narsa sizga huquqiy maslahat. Fuqarolik sudiga da'vo qilasiz. Otalik huquqidan sizni hech kim mahrum qilmagan. 50% bolalar baribir sizniki qonun bo'yicha. Fuqarolik sudga da'vo ariza berasiz bolalarni ko'rsatish bo'yicha. Shunaqa da'vo bor-da. O'sha yashash joyi bo'yicha ayolingiz yashash ro'yxat qattiq ro'yxatdan o'tgan? Sirdaryodan. O'zini o'sha yashash joyiga fuqarolik sudiga berasiz. Qaror chiqarib beradi bolalarni ko'rsatishga sizga. U keyin u qaror majburiy ijro orqali sizga bolalarni ko'rsatish shart. U muammo emas. Tushundingizmi Jo'rabek? Jo'rabek yana e'tibor beradigan taraf bor-da. Inson ruhiyatiga ta'sir qiladi-ku baribir. Men siz uni hozir endi ayolingiz shunaqa fikrlagan bo'lishi mumkin, bu tabiiy hol. Men siz uni tavba tazarruq qilib kechiraman deb va osmon va'dalarni berib uyga olib kelgan taqdiringizda ham ayolni fikrida shunaqa fikr bo'ladiki, bir kun bitta nuqta kelib qolsa yuziga soladigan degan holat bor yoki bo'lmasam kesatib o'tib ketadigan degan shunaqa narsalar, bu juda nozik tuyg'u-ku, baribir mana shu narsalar siz bilan keyingi hayotini davom ettirishga uni ko'zi yetmagani uchun ayol bunga qarshi. Biz hozir Jo'rabekning iltimosiga binoan unga ko'p taklif, tavsiya berilyapti ayoliga qanday ko'ngliga yo'l topish haqida. Biz bu bilan masalan siz boshida aytgan juda katta bir holat, xiyonatni oqlab qo'yayotgandek ham bo'lmaylik. Masalan, o'zi tan olyapti ayolim xiyonat qildi deb va biz xiyonat qilgan ayoliga bunga ko'nglini qanday topishi, u bilan qanday birga yashash haqida fikr mulohazalar bo'lyapti. Bu albatta o'zingizni xohish istagingizdan kelib chiqib. Zufar juda haq gapni aytdilar. Qanday qilib erkak kishi shu tashxisni qo'yganidan keyin ayoliga nisbatan uni g'ururi yo'l beradimi, g'ururi yo'l qo'yadimi? Bu holatda qarang-da, xiyonat deb turibchi, ba'zi erkaklar ko'chaga, nonga, do'konga chiqib kelgan ayolini ko'chaga takrorlayapman. Demak, bu xiyonat deb aytmasin. Bu rashk, o'ta kuchli rashkmi bu? Mavzuni tanlab ololmayapmiz. Jo'rabek, siz xiyonat deganda bu juda nimani nazarda tutdingiz endi? To'g'ri, mashinga urg'u berishimiz kerak. Savolmi? Bular ayollarga telefon qilishdan oldin men o'zlariga bitta savolim bor. Faqat ochiqib ayting. Siz erkak kishi bo'lib turib umuman ayolingizga xiyonat qilmaganmisiz? Yo'q. Umuman qilmagansiz. Qilmaganman. Xo'p. Mayli, u tomonlar. Telefonda ham gaplashmagansiz, SMS'lashmagansiz. Hech bir ayol bilan. Hech bir ayol bilan. O'shaning uchun hozir sizga juda qattiq ta'sir qilyapti de, to'g'rimi? To'g'ri, men ayolimni yaxshi ko'rgan, sevgancha qizg'anish uchun ishni qildim, lekin tushunmayapti-da. Bir marta kechirsin, oxir marta ya, yashab ko'ring. Yo'q, Jo'rabek, biz hozir gaplashamiz, so'raymiz, lekin bu savolni qayta-qayta berish noo'rin, noqulay, xiyonat deb siz o'sha telefon orqali gaplashganini, yozishmalarini nazarda tutyapsizmi? Yoki nima? Jo'rabek, yana nima bor? Yoki boshqa vaziyat bo'lganmi? Bundan ham ortiqroq tashlangan boshqa qadam bormi yoki Jo'rabek, yana qayta so'rayapman. Boshqa Do'konga bir narsa xarid qilish uchun borib kelgan ayolga ham rashk qilib, sen xiyonat qilding. Odamlar endi kechirasiz-u, sotuvchi bilan gaplashmaydimi? To'g'ri. Sotuvchi bilan gaplashmaydimi masalan?
Biroq bir narsani xarid qilmaydimi? Shunga o'xshagan holatlar bo'ladi ko'p. Lekin biz shunda ham oqlamoqchimasmiz, Jo'rabek, holatni oqlamoqchimasmiz. Siz yozishmani ochiq-oydin aytyapsiz, chegaradan chiqilgan holatlar ham bo'lgan deyapsiz. Bu o'rinda oqlamayapmiz. Endi erta so'z o'yini bo'lgan ko'proq. So'z o'yini orqali rashk bo'lgan bunda. Rashk ko'p narsa yoshlikdan boshlanadi-da va biz hammamiz yoshlikdanmiz, Jo'rabek. Nechta farzandsizlar oilada o'zingizlar? 7 o'g'il 1 qiz. 7 o'g'il 1 qiz. Siz nechinchisiz? 5-inchisi. Jo'rabek, mana ota-onangiz bilan birga katta bo'lgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ota-onangizni bir-biriga bo'lgan munosabati qanaqa bo'lgan? Yaxshi, inshaalloh. Yaxshi deganda nimani nazarda tutyapsiz? Masalan, mehr-oqibat. Mana hozir siz ham oila qurdingiz, nimadir bera olyapsiz, nimadir bera olmayapsiz. Va shuni nima deydi, inobatga olish kerak, har bir o'g'il bola oilasidan oladi. Ya'ni otasi onasiga qilgan munosabatini. Otangiz onangizni urganmilar? Ko'rmaganman shu yoshimga kirib. To'g'raysam, shu shunaqa birovlarning gapiga ishandim, xotinimni urib qo'ydim. Ichmaganmidingiz o'sha payt? Men og'zimga 36 yildan beri ichmayman, chekmayman. Ayolim biladi. Lekin bitta xulosa bor-da. Bunda olib qaraganda bu akani hozirgi o'rni o'zini pozitsiyasini bilishi to'g'ri. Ya'ni har qandoq erkak ayoli erkagi ayoli begona erkak bilan yozishib asalim shakarim degan so'z yozishsa bu xiyonat bu. Albatta. Buni to'g'ri qabul qilsa, Jo'rabek, biz ayolingizni oqlamoqchi emasmiz. To'ppa-to'g'ri. Bu hozir shunaqa holat kelib qoldiki, endi ikkinchi tarafi eshitmasdan turib sizga hech qanaqa bir tavsiya berishga o'ylab qoldim. Chunki hozir mana oxirda aytdingiz, kimlarnidir gap so'zlari bilan urib qo'ydim. To'g'ri. Demak, sizda qanaqadir to'liqon 100% natijada erishilmagan xiyonat degan tushunchaga. Keyin yana bitta narsa. O'z ko'zimdan ko'rmaganman, telefon orqali ushlaganman. Qarang, Jo'rabek, yana bitta narsada, mana balki ayolingiz endi u ham baribir oilani saqlab qolish tarafida bo'lgandir va sizga misol uchun o'zini xohishlarini bildirganda siz o'shani to'g'ridan to'g'ri tushunmaganingizdan keyin bir xil ayollar ahmoqlik qilib shunaqa jarayonni uyushtiradi. Shunaqa qilsam balki erimni mehri oshar, balki menga nisbatan boshqacha nima deydi, munosabat bildirar degan fikrlarni ham baribir ilgari suradi-da xayolida. Balki sizda ham shunaqa vaziyat bo'lgandir. Ayolimga men ayolimga avvalambor rahmat aytaman. Shuncha menga yalin bo'lib, ko'chaga olib chiqmanglar, uyda qolsin dedi, men olib chiqib qo'yibman. Mana shu o'rindacha uzr so'rayman sizlarning sohalardagi odamlarga ham juda hurmatim baland, shu psixologiya sohasidagi odamlarga shu o'rinda mavrudi kelib qoldi. Biz ko'p yildan beri oilalar bilan ishlaganligimiz uchun shunaqa gap-so'zlar quloqimizga kelib qolyapti-da. Balki hammani ish uslubi har xildir. Lekin mana shu sohadagi odamlarni ba'zilari deb gapirsak to'g'ri bo'ladi, o'zlari shunaqa yo'l ko'rsatishayotgan ekan. To'g'ri. Go'yoki masalan, ayol kishi o'zini dardini aytib borsa, ya'ni meni erim xiyonat qilib qo'ydi desa, ba'zilar deyapman. Ular maslahat berayotgan ekanki, fan nuqtai nazaridan, ya'ni sen ham o'ch olishing kerak. Qachonki sen ham shunga o'xshagan ish qilmasang, seni qalbing xotirjam bo'lmaydi. Xiyonat qilmagan? Yo'q. Shunaqa holat bo'lganida, shunaqa maslahat ketayotgan ekan. Men shu narsani aytib qo'ymoqchi edim. Har bitta fan, masalan, qaysidir bir millat ichiga kirib keldimi, shu millatni sharoitiga moslashtirilishi kerak. Masalan, bizning ota-bobolarimiz hech qachon bu narsani o'zlariga loyiq deb bilishmagan. Xususan, masalan, erkak kishi xiyonat qilsa, albatta uni javobiga ayol ham qilish shart ekan degan narsa yo'q. Chunki nega deganda, masalan, o'z aqsida xiyonat ikkalovi ham bir xil jinsligi narsa, ayolda ham, erkakda ham. Kimnikidir kam, kimnikidir pasiv aytish mumkin emas. Ikkalovining ham bir xil jazoga mustahiq. Lekin ayol kishi naslni himoya qiluvchi inson hisoblanganligi uchun xiyonat ayoldagi juda og'ir bo'ladi. Erkaknikiga nisbatan naslga javobgar ayol kishi bo'lganligi uchun, ya'ni uniki og'ir sanaladi. Shuning uchun men iltimos qilgan bo'lardim. Mana shunaqa fandagi ba'zi mutaxassislarni go'yoki men eshitdim, shunaqa maslahatlar berishayotgan ekan, bu kechirasiz-u, ayni fojiyani o'zida. Masalan, ayol kishi to'g'ri yo'l yo'nalish so'rab, masalan, balki erimga qanaqangidir bir e'tibor bersam, qanaqangidir uslub bilan uni bu yo'ldan qaytarsam degan ma'no bilan boryapti-da, boshqacha javob eshityapti.
Kechirasiz u mana shu narsani ham shu o'rinda bir aytib qo'yishim ham maqsad deb bilaman. Lekin o'ylamayman. Hozirgi kunda kechirasiz. Hozirgi kunda oilalarni parokanda bo'lishi, tirik yetimlarni ko'payishi, yoshlarni noto'g'ri gapi boshqa, ishi boshqa bo'lishi, bu hammasiga oiladagi kattalar aybdor. Yoshlarni aybdor deb hisoblamaymiz biz nuroniylar. Sabab ona qiz uzatgan ona etish kerakki nima bo'lgan taqdirda ham deydi o'sha eringnikida suv kelsa simirasan, tosh kelsa kemirasan deydi. Ona, meniki 15 kun 20 kun yuvarsak mehmonsan bo'lmasa yo'q deydi. Masalan, endi qaynana aytish kerakki, ke shu yoshlarni tinch qo'y, qo'sha qarissin, yaxshilab oilasini ushab ketsin. Agar men bilan yashagisi kelmasa, alohida chiqazib qo'y. Mayli yashab ko'rsin bu hayot. Balki men ham kerak bo'lib qolarman bilan hayotining ichida desa, o'sha yoshlar birini biri jirini ko'tarishib, bolachaqa qilishib, lekin piyoz kartochkada voy bunga ekonom qilozi deb birinchi kundan ro'zg'or bo'yniga tushgandan keyin oilani qanchalik murakkabligini, qanchalik yaxshiligini, qanchalik qiyinligini bilib borishadi. Bu ikki. Endi hozir 90% deb qo'rqmay aytaman. Oilalarni buzilib, yoshlarni hozir parokanda bo'lib, 4ta 5ta bolasidan mana shunaqa joylarda maslahat berib o'tirganlar borib, uyiga borgandan keyin 3 kundan keyin ajrashib ketayotganlarni ham eshitib biz. Unaqa emas. Kattalarga murojaatimizki, tinch qo'yishsin yoshlarni. Hadir, men qaynanaman, menga xizmat qilish kerak. Endi uni qo'yib yuring. Erkaklar hozir aralashyapti. Erkaklar kelinni ishiga aralashyapti. Kelinni qo'ydirib turayotgan otalar. O kelin mayli ketar bu. A o'zini bolasiga jabr qilyapti-ku. O yigitgina odoy tomon bo'yapti-ku. A u bitta qizga jabr qilmayapti, o'g'lini ham nima shoxini sindirib tashlayapti. Nega uni o'ylashmaydi? Mana shunaqa siz aytayotgan chindan ham mana shunaqa holatlar ham mana shu parda ortida yo telefon orqali murojaatlar bizga ko'plab bo'ladi. To'g'ri. Sizning gapingizga keladigan bo'lsa, fikringiz to'g'ri. Hozir bor. Bunaqa tavsiya berayotganlar biz ham ming afsus eshitib ozgina hayratda qolganmiz. Lekin chala savodlidan deb o'ylayman bu narsani. Bizda hozir baribir nima deydi? Televiziyani o'rni katta deb o'ylayman nimaga? Har xil seriallar qo'yilyapti. Har xil o'sha targ'ib qiluvchi insonlarni o'sha yo'nalish beradi shu seriallar ham. Agar o'qigan, o'qimishli, o'zini ustida ishlaydigan inson bo'lsa, bu bunaqa narsani qilmaydi, lekin o'sha narsalardan andoza olib, mana mana shunaqa qilsa bo'lar ekan-ku, bunda o'xshadi-ku. Demak, men ham qilsam, menda ham balki o'xshir degan g'oyani ilgari suradi-da bunaqa insonlar. Bu yerda baribir ham ikkita tarafi eshitish kerak deb o'ylayman. Ayol kishini ham eshitish kerak. Mana qo'shaqlar shunday. Ayni ikkinchi paytni eshitish payti keldi-da Muhammadxon aka. Shuni ochib beraylik. Ularga telefon qilaylik, bog'lanaylik. Qani bu darajada Jo'rabekni o'ylantirayotgan, bu darajada ularni tashvishga solayotgan kerak bo'lsa, holatning sababi nimada ekan? Bundan so'rab olaylik. Keyin sinimizni ismini o'zgartirish kerak. Ismini Jo'rabek? Ayolning. Rabbi. Mana juda qattiq urdim, xotinim vayib qildim dedingiz-ku. Xo'p. O'shanda tan jarohat yetkazuvmidingiz xotiningizga? Xuddi shunday. Xotiningiz ustingizdan murojaat militsiya ichki ishlarga yozdimi? Shikoyat qildi. Yozdi. Nima bo'ldi? Ma'muriy ish ko'rildimi? Nima bo'ldi? Ko'rib chiqdi, jarima so'radim. Sudda nima dedi ayoli? Sudda nima dedi? Gapirdimi yo kechirdimi sudda sizni? Kechirildi. Yaxshi inson uchun bir marta kechiramiz deb kechirdi suddan. Aha, ayolingiz o'zi kechirdimi deyaptilar. Ayolingiz kechirdi. Ayolimni o'zi kechirmadi. Lekin sudda sud janoblari kechirdi. Ayolingiz kechirmadi? Yo'q, o'sha payt kechma, kech arzingiz qaytib sud. Yo'q, olmayman, qamatingizni. Qamatmaymiz, sizlar yaxshi ekan, biz surishtirdik dedi. Qanday insonlar yaxshi insonlar deb qamatdi, mana jarima soldirdi. Ha, ayolingiz qamalsin deb turdi. Oyoq tirab olgan. Ha, bo'ldi, men kerak edi menga shu ma'lumot. Rahmat. Jo'rabek, hozir biz ayolingiz bilan bog'lanishga harakat qilamiz, suhbatlashamiz, sababini so'raymiz. Anaqa qiling, avval uzr so'rayapti deb qo'ying, avval kechirsin. Xo'p. Xo'p. U tomonini e'tirof etamiz va siz bilan keyin yana bog'lanamiz, chunki birdaniga ikkita tomon bilan ham bog'lanish imkoniyati yo'q bizda. Maylimi? Rahmat sizga. Ijodiy guruhimizdan iltimos qilamiz, bizni Jo'rabekni ayollari bilan bog'lab berishlarini.
ko'rib guvohi bo'lib turibmiz. Muhtaram teletomoshabinlar, o'zingiz ham guvohi bo'lgandirsiz. Bir necha bor ulanishga harakat qildik, lekin ulana olmayapmiz. Balkim eshitmayotgandirlar qo'ng'iroqni. Balkim biror bir ish bilan banddirlar. Va ijodiy guruhimizdan iltimos qildik. O'zlari bog'lanishga harakat qiladilar. Agar ulana olsalar, bizga bildiradilar. Ungacha bitta savolni bermoqchi edim-da. O'zaro mana hozir Jo'rabek ham aloqada emas, ayollari bilan ham bog'lana olmadik. Nima majbur qilayotgan bo'lishi mumkin Jo'rabekni yana ayoli bilan birga yashash? Ishtiyoq ko'rinib turibdi-da. Juda ishtiyoq baland. Biz bilan bog'langanda ham nima bo'lgan taqdirda ham ayolim bilan yana yashamoqchiman. Savolingizga javob beraman. Bu Jo'rabekni ayoliga qaytishini faqat buni ayolini yaxshi ko'rishi. Men o'shaning uchun men savol berdim. Ayolingga xiyonat qilganmisan? Yo'q. Boshqa ayol bilan gaplashganmisan? Yo'q. SMS yozganmiz? Yo'q. Bu butun haqiqatdan ham o'sha to'ydan keyin butun hayotini shu ayoliga bag'ishlagan. Faqat endi buni xatosi to'g'ri, yetarli darajada yaxshi gapirmagandir, ko'nglida yo'l ola olmagandir. Hammani aniq ko'ngil olish har xil. Tabiat shunaqa. Tabiat shunaqa. Misol uchun mana gul berish bormasqa, boshqa e'tibor. Bu odam e'tibor bilan uydagi qotgan sharoitni bir-birini farqiga bormayapti. Har bir mana opa ham aytdilar, men ham aytdim, aka ham aytdilar mana uydagi sharoit qilish bu har bir erkak kishining vazifasi. Biz shuning uchun ota oila boshimiz, shu ishni qilamiz, bizani vazifamiz, bizani burchimiz. Shu bolalarni kiyintirish, ovqatini olib berish, boshqa qilish bu e'tiborga kirmaydi. Men aytmoqchi bo'lganimki, shunchalik bu ayolini yaxshi ko'radi, haqiqatan buni rashqi ham juda kuchli. Rashqi juda kuchli bo'lganidan ham urgan. Shu rashqi kuchli bo'lib, o'zi mana shunaqa xiyonat qilmagani bunga ta'sir qilgan. Va shu darajada buni urgan. Mana urgandan keyin ham bu buni ko'rinib turibdiki, mana shu ko'rsatuvga chiqqanini o'zi buni xarakterida shu narsa borki, emotsiya deydi-ku, buni hissiyotini bu ushlab tura olmaydi o'zida. Odamlar bor hissiyotini o'zida ushlaydi, o'zi hal qiladi. Oiladagi narsa tashqariga chiqmaydi. Bu hissiyotini o'zida usha olmaganidan tashqariga chiqaryapti shu narsani. Unga yetyapti, bunga yetyapti, mana yetyapti, men birovning gapiga kirib xotinim urdim. Nima keragi bor birovning gapiga kirishi? O'zingni kallang bor, o'zingni fikring bor, o'zing fikrla, o'zingni oiling, oilangdan tashqariga chiqarma bu muammoni. O'zing hal qil. Shu ayolni yaxshi ko'rasanmi, sevasanmi? Shu narsaga ko'z yumish kerak, kechirish kerak. Agar mana buni aytgandek g'urur masalasini oladigan bo'lsak, agar g'urur kuchli kelsa, bo'ldi yig'ishtirib, talog'ini berib, ruxsatini berib, ana bo'ldi deb yashash kerak. Endi bu faqat shu savolingizga javob, buni juda qattiq sevadi bu xotinini. Hamma narsaga tayyor. Hamma narsa g'ururini ham yig'ishtirib qo'yadi, boshqa narsani ham yig'ishtirib qo'yadi. Hamma narsaga tayyor bo'yapti-yu, lekin degan narsa bor. Hozir bizdan maslahat so'rayapti, lekin o'zini yuragiga savol bermayapti. Nima qilsam ekan deb aytdim bo'ya. U ayol bilan yashagansan, sen bilishing kerak ayolingga nima yoqish, yoqmasligini. Ko'ngliga oladigan hamsan, bizni bilmaymiz. Chunki biz yashab, biz qattan bilamiz uni. Eri biladi faqat. Eri bilgani uchun shu narsaga sal mehr berib, agar qisiq qo'lidan keladi, xudo xolisa, o'zini qo'lida shuni qaytarib oladi. Muhtaram tele tomoshabinlar, guvohi bo'layotganingizdek, suhbatimiz o'z yakuniga yetmadi. Lekin efir vaqtimiz tugab bormoqda. Shu sababdan ham mavzuning davomini ko'rsatuvimizning kelgusi soniga qoldiramiz. Ya'ni ko'rsatuvimizning kelgusi sonida mavzuga yakun yasashga harakat qilamiz. Hozircha xayr, salomat bo'ling.